Yorbek, buyoqda qolaveraylik, yigitlar. Hozir jo'ralaringiz siz kelgunizcha "Aka, ikki dona ayting, ruxsat, ketaverasiz", deyishdida. Hozir mana adashmasam yo to'rtinchi, yo beshinchi qo'shig'imni aytyapman, Allohga shukur. Hozir endi bugun jo'ralariga qarab qancha tantalik qilsa arziydigan yigit so'radi. Aytmasam ham bo'lmaydida. Olloh bergan non tuzinglarga rozi bo'linglar. Hamma ichimizda uylanmaganlar bo'lsa, esli hushlik soliha qizlardan uchrasin, kelib xizmatinglarda bo'laylik. Mayli. Jo'ralariga qarab, "Короче, bugun toshbaqa uchadi, yigitlar", desa, "To'g'ri, Diyorbek", deydigan odam so'radi. La. Mayli. Mayli. Shu qo'shiqdan keyin ruxsat berasizlar, Diyorbek. Lada qolamiz. Irkanib qolganimni o'ylamaydi o'g'ay. O'rtanib qolganimni o'ylamaydi o'g'ay. Kecha borsam uyga, chopib chiqdi yangasi. Osh yemiribgan yigit topib chiqdi yangasi. Osh yigit chaqirib borsalar, "Bo'ldi, o'g'loy ko'chaga chiqmaydi. Qo'rg'on tepalik bolalar bilan o'ynamaydi o'g'loy", desalar. Osh yigit hovlini bir chetiga borib, osmondagi oymomoga ko'zi tushib qolib, oymomoga qarab, "Ay mama, ay mama, ay qilib ber, ay mama. Bu qo'shiqni pastroq solib tursalaring, dardi borlar chiqaraveradi bunday qilib. Dehqonobodda bir qizi bor, chaqirib ber, ay mama. Tiling bormi, ay mama? Tiling bo'lsa men uchun ayb qilib ber, ay mama. Shu kechada bir qizi bor, chaqirib ber, ay mama", debdilarda, yangasi ham chaqirmadi, oymomo ham chaqirmadi. Endi oymomoga qarab so'kingan so'zlarini ham aytib berayin. Sisilma ay, osmonda sendan to'lin izlar bor. Qo'rg'on tepadek tomonda aydin aydin qizlar bor. Sisilma ay, osmonda sendan to'lin izlar bor. Qo'shpirindik tomonda aydin aydin qizlar bor. Osh yigit yangasi ham chaqirmadi, oymomo ham chaqirmadi. Har doimgi xat olib turadigan joyimizga xatni tashlab ketaveraman debdi. Hatto shundayin so'zlar bitirgan ekan. Sensiz dunyom qorong'u, halovat yo'q jonimda. Malikadek sorlanib yurmas bo'lsa yonimda. Bu xo'rlikka kim chidab yig'lamaydi o'g'loy. Ayriliqqa yuragim chidamaydi o'g'loy. O'zim seni ko'tarib katta qilib yelkamda, endi o'zim zor bo'lsam alam qilar ekanda. Bu xo'rlikka kim chidab yig'lamaydi o'g'loy. Ayriliqqa yuragim chidamaydi o'g'loy. Xatni tashlab turaru, yo'lda ravona bo'lib ketyapsizlar. Diyorbeydek do'sti uylanyapgan ekan oshiq yigitni. Haligi joyga kirib, ozgina ozgina olgan oshiq yigit, kayfi oshgan oshiq yigit: "Ey do'stlarim, o'g'iloyni ishqida uyimga bormaganimga hela bo'ldi. Otamni ostonasini qo'rigan kuchigichalik otamga meni bir nafim tegmadi. Men bir she'r yozganman, sizlar eshitinglar", debdi. Oftob sani soyaman sendan bir otam. Oftob sani soyaman sendan bir otam. Sochini oq, dilni esa bosar g'am. Otam senga nafim tegmadi hatto. Ostonangni qo'rigan kichigincha ham ey. Otam senga nafim tegmadi hatto. Ostonangni qo'rigan kichigincha ham ey. Sodiq o'shal itni do'st deb qucharman. Men elda kichiklar için icharman. Sodiq o'shal itni do'st deb qucharman. Men elda kichiklar için icharman. Salomat bo'lishga majbursizlar, yigitlar. Bergan non tuzinglarga rozi bo'linglar.